assalomu alaykum chorva baraka kanali obunachilari youtube kuzatuvchilari bugun akalar воshе orzon mollari bor ikkita i̇şte ena bola o'rtada bitta bolasi yo'q novos bolasini olib qoldi ena bola 4 bosh desak bo'laveradi e, narigi bolasini e, to'g'risi tekshirdik, qisir bo'lsa kerak desak bolasi to'rt oylik bo'g'oz ekan unajin hali tug'magan mana sigirimiz bir yarim oy bo'libdi qo'yganiga 5 litr suti bor tishi bosmagan hamma yo'g'i konkret eslatib o'tamiz bugun sanamiz 12. ikki hey, 21. may 2023. ming yil hafta kuniga bugun yakshanba bo'ldi dam olish kuni akalar bunaqa arzon endi yani biz misol uchun ko'pchilik nimaga arzon aybi bordir degan gap so'zlar bo'lishi mumkin to'g'risi biz olgan narximizga qarab qo'yamiz mollarni nechi pulga olsak shunga qarab alloh barakasini bersin deb narx qo'yamiz bizga ham arzon berdi biz ham xudo xohlasa e, sizlarga arzon berishga harakat qilamiz ena bolani ena bolani akalar yaqinroq aytaman ozgina kami bor deb besh litr suti bor enasi bir yarim oy bo'lgan qo'yilgan yo bo'g'oz yoki qisir agar bo'g'oz bo'lsa to'rt bosh 12 ikki million besh yuz ming so'm kami yo'l kirassi dostavкаsi ichida tez telefon qilamiz akalar bunaqa voqea kamdan kam bo'ladi chunki kamdan kam bo'ladi chunki mana misol bolasini ham ko'ryapsizlar endi o'zinglar hisob kitob qilaverasizlar xullas kalom o'n ikki yarim million o'n uch millionga ikkita mol olasizlar bitta mol olasizlar yangi tuqqan sizlarga mana xudo xohlasa to'rtta mol mana orqalarini ham olib o'taman hamma yo'g'i joyida g'unajin tiniq narsa faqat tez telefon qilamiz ulgurib qolaylik kimga nasib qiladi buni avvalo olloh biladi hozir tishlarini ko'rsataman narigi hali e, bo'zak to'rt oylik bo'g'oz aniq tekshirib olverasizlar olib borganda doktor chaqirib любойga tekshiraverasizlar molni yuvoshligi akalar вобшем gap so'z yo'q bemalol katta endi bunaqa yuvib taraganimiz yo'q to'g'risi mana molni yuvoshligi zo'r 5 litr suti bor dedi to'g'risi endi olib kelganimizga dehqondan olganimizga video sog'ib ko'rganimiz yo'q xudo xolasi sog'ib ko'ramiz lekin o'ta yuvosh aldamaydigan odamlardan oldik 12 million 500 ming so'm ozgina kami bor tishlarini ko'rsatib o'tamiz e'tibor bilan qarab turamiz akalar mana enasini tishlari yaxshi e'tibor beringlar tish tushunadiganlar ko'rsatib ko'rsatveasizlar mana bosmagan katta katta mana yaqinroq qildik endi bolasiniki bu mana bolasiniki rosa yoshiga to'libdi birinchisiga bo'g'oz akalar molni holatlarini hamma yog'ini